Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. 26 oktyabr, Xorazm mashina bozori. Sizlarga bir yandan sifatlarni, xabardor qilib boramiz. Hamma vaqtda like, подписаться bo'lib kuzatib borsangizlar, zo'r zo'r mashinalarni tushirib boraveramiz. Hozir bir yandan Spark narxlari tanishtirib boramiz. Aytganimizni har safar aytmasak bo'lmaydi. Like, подписаться bosib kuzatib boraverasizlar. Biz ham mashinalarni tushirib boshlaymiz, xudo xohlasa. Davom etamiz. Spark mashinamiz egasi yo'q o'xshaydi. Assalomu alaykum. Spark nimaga? Nechanchi yil mashina? 2011 yil, avtomat korobka Spark. Balonlari o'rta xil, yuvalari bor. Mashinamiz avtomat korobka. Probeg necha bundagi? Chexollari, poliklari bor. Mercedes lektorlari ham bor ekan. 3 pokoleniya metan gazlari o'rnatilgan. Necha so'm aytib turibsiz bunaqa? 78 68 million. Krasiya bormi bunda? Krasiya bormi? Petno bor. Aha. Telefonimni aytib bering yana. 88 88 865 865 08 28. 08 28. Krasiyasi probegini tekshirib notariusda pulni sanayverasizlar. 2011 yil avtomat korobka Sparkimiz. Spark so'rarlar uchun yana avtomat korobka Sparkimiz olib minishga tayyor mashina ekan. Xabarlashaverasizlar. Telefon nomeri aytdi Zaxang. Telefon nomeri aytdi, davom etamiz. Spark. Bormi sizlarmi? 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Buni tumankalari o'zgaradi. Bilasiz, 15 yildan keyin balonlari o'rta xil. Beraber yarattı da bu. Sırtbaşı mı benim? Sırtbaşı ne yaptın? Siz ölmez de. Probeg necha bunda ekan aka? 93 bin. 93 ming probeg. Shuncha so'm aytib turibsizlar? 100 so'm. Metani bor. Metani bor. Krasiyasi probegga javob. Krasiyasi probegga javob. Telefon nomeri shu nomer emas. 97 791 71 17. Krasiyasi probegga tekshirib notariusda pulni sanayverasizlar. Krasiyasi probegga 100% javob dedi. Shundan bir qadar tekshirtirganlaringiz juda yaxshi. Ava notariusda tekshirtirib pulni berasizlar. Xo'p, davom etamiz. Spark. Assalomu alaykum. Sizniki ekan u? Nechanchi yil ekan u? 13. 2013 yil. Poliki bor mashina o'zini. Birinchi pozitsiyami? Euro. 1 yevro. 3 pokoleniya metan gazlari bor. Necha so'm aytib turibsiz bunaqa? 70. 70. Shtraficha bitadi. Krasiya bormi? Shu yoqqa benzin yurgan, ang? Krasiyasi probegini tekshirtirasizda. Aytgan o'zi notariusda pulni sanaysizda. Telefon nomeri aytib bering. 99 99 333 333 26 35. Naqd ishtirib bo'lsa 62 ga bitami? Gelseniz. Ustunda kelishasiz. Xabarlashaverasizda. Spark so'rarlar uchun. Xo'p, davom etamiz. JK2 Spark avtomat korobka. Bormi sizlarmi aka? Qo'ya telefonlari, poliklari bor. Matfi. Metan gazlari ham bor. Mashinamiz avtomat korobka. Saka disk yumshoq balonlari bor. Metan gazlari ham bor. Buni nechanchi yil aka? 19. 2019 yil avtomat korobka Spark. Krasiya bormi bunda? Bir kirelda bor. Kirelda petno bor. Udar bo'lganmi? Kirib chiqib yurgan ekan. 2019 shunday. 2019 пробег necha yurgan? Пробег 90. 93 ming пробег. Shunda boshqa краска si, пробег ga javob shundan boshqa. Hava. Aha. Buni bahasi necha so'm? 110. 110. Strategiya bitam. Kelar. Telefon nomer 99 99 333 26 35. GK2 avtomat коробка Spark so'rarlar uchun avtomat коробка Sparkimiz 2019 yil. Aytganimizdan краска si, пробег i notariusda tekshirtirasiz, keyin pulni sanaysizlar. O'zlaringiz uchun yaxshi bo'ladi. Avtomat коробка Spark GK2 rang. Savdo jarayoni o'tib. Spark. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Yılı 19. 2019 yil Spark. Чехол lari, poliklari bor. Metan gazlar ham o'rnatilgan. Пробег necha bunaqa? 90 94 ming. 94. 95 ming. 95 ming пробег yurgan. Yili 19. 19 yil. Краска bormi? Yo'q. Краска si, пробег ga javob. Hava. Necha so'm aytib turibsiz buni? 86 milyon so'm baho aytibmiz. 86 million. Narx ishtirok 880 bilan Kelishamiz. kelishasiz ustida. Telefon nomer aytib bering. 99 99 778 778 01 80 01 80. 81. Spark so'rarlar uchun olib bunaqa tayyor mashinamiz. Краска si, пробег ini tekshirtirib olasizlar. Aytganimizni keyin notariusda pulni sanayverasizlar. Keyin muammo bo'lmaydi. Xo'p, davom etamiz. Buni egasi yo'qmi aka? Spark. Assalomu alaykum. Sizdan mashina shunda? Nechanchi mashina bu? Облицовка lar qo'yilgan. Necha? 2012 yil Spark. Mashinamizda чехол lari, poliklari bor. Metan gazlar ham bor. 2012 yil. Ikkinchi paytdan 1 yevromi? Necha so'm aytib turibsizmi? 60 million. Краска bormi? Krelinde bor. Удар bor, удар bormi? Удар yo'q. Краска si, пробег ine javobmi shunda? Boshqa telefon nomer aytib bering. 99 961 07 17. Краска si, пробег ini tekshirtirib notariusda pulni sanaysizlar. Aytganimizdan balonlari 4 dona balon kelib turibdi. Telefon urib ustida savdolashaverasizlar. Bormi sizlarmi? 2015 yil Spark. Metan gazi bor. Пробег necha bunda? Balonlari toza ekan, avtomat diskalarda turibdi. 143 ming пробег, чехол i, poliklari bor, Mercedes deflektorlari bor. Avtomat diskalarda turibdi ekan mashinamiz. 143 ming yurgan. 2015 da deysiz, Bunda краска bormi? Kapotda bor. Ular bo'lmagan. Aytganimizdan ustalarda tekshirtirasizlar, keyin notariusda pulni sanaysizlar. Buni necha so'm aytib turibsiz? 75 million. Ustida kelishiladi. Telefon nomer? Shu nomer shu. Xabarlashaverasizlar. Avtomat disklarda Sparkimiz 2015 yil. Xo'p, davom etamiz. RS облицовка lar qo'yilgan Spark. Balonlar toza ekan. 4 tane balon toza qo'yilgan. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bor? 2012 yil чехол lari, poliklari bor. Mashina birinchi paytda kerak. Birinchi paytda mashina 2012 yil пробег necha yurgan? 130 ming пробег yurgan. Necha so'm aytib turibsiz buni? 60. Ustida kelishadi yeri bor. Krasiya bormi shunda? Eshikda bor, oldingi eshikda. Boshqa yerda Krasiya yo'q. Krasiyasi пробег i boshqa yerda javob dedi. Ustalar tekshirdi, notariusda funksionistlar. Telefon nomerasi bering aka. 91 276 36 36. 4 tane taza yumshoq bolalari qo'yilgan. Aytganimizdek, ustalarda bir qadar tekshirtirasizlar, keyin notariusda pulni sanaverasizlar. Xo'p, davom etamiz. Spark Zika 2 rang. Bolalar toza ekan. 4 tane yumshoq bola toza bo'lgan ekan. Assalomu alaykum. Chexollari, poliklari bor. Metan gazlar ham bor. Monitor ham bor ekan. Nechanchi mashina? 2020 yilda ishlab chiqarilgan Zika 2. Krasiya bormi bunda? Krasiya 100%. Пробег necha? 46 ming пробег. Egadan ay? Egadan. Nechadan aytibsiz? 100 ang. Üstüne geçirdiği yeri bakı. Sodalaşaverasizda 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz. Telefon nomerasi bering aka. 97 525 20 28. Krasiyasi, пробег ini tekshirtirasizlar. Keyin notariusda pulni sanaysizlar. 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark egadan mashinamiz. 4 tane yumshoq bolalar tayyor. Metan gazlar ham o'rnatilgan, Android monitorlar ham bor. Uzatma kameralar ham bor ekan. Olib minishga tayyor mashina. Mashinamiz egadan, havolashaverasizlar. Aytganimizdek krasiyasi, пробег ini tekshirib, notariusda pulni sanaysizlar keyin. Sendanmi?